shu kunlarda yurtimizdagi barcha tashkilot muassasa va korxonalarda jumladan paxtani nayman irrigatsiya tizimi boshqarmasi tomonidan ham yashil makon umumliy loyihasi doirasida hududlarda ko'chat ekish ko'kalamzorlashtirish va obodonlashtirish ishlari amalga oshirilib kelinmoqda yashil makon sog'lom havo musaffo obiq hayot va ko'rkam tabiiy manzara uyg'unligidir bu loyiha zamirida zamonaviy imorat va korxonalardan avtomobil va turli rusumdagi mashinalar logistika va texnika vositalari qurshovida qolgan makonga asl tabiatni tuhfa etish ko'chat ekish bog' yaratish yotadi shuning uchun ham hududlarda ayni kunlarda yashil makon yaratish ishlariga barcha astoydil kirishgan paxtarnanayman irrigatsiya tizimi boshqarmasida faoliyat olib borayotgan xodimlar ayni kunlarda yashil makon loyihasi bo'yicha magistral kanallar bo'ylariga va suvchilar xizmat uylari atrofiga mevali va manzarali daraxtlar ekish ishlariga kirishib ketishdi ko'rib turganingizdek mutaxassis xodimlarning barchasi bu ishlarda faol qatnashmoqdalar ma'lumotlarga ko'ra mazkur boshqarma tarafidan bugungacha illiqalla beruniy va to'rtkul tumanlari hududidagi magistral kanallar bo'ylari va suvchilar xizmat uylari atrofiga to'rt mingga yaqin mevali va manzarali daraxtlar ekilgan paxtani eragat tizim boshqarmasidan yashil makon loyihasi doirasida bugun ish tashkil etildi Mana ishchilarimiz keldi kanal bo'yidagi ishchilarimiz ham qatnashyapti korxonamizni ishchilari hammasi qatnashib shu yerga kelib ish davom etyapti hozir mana shu qo'shilish kanaliga paxtanda kanaliga tutlar ekilyapti ham boshqa ekinlardan qalamchilardan jiyda boshqa ekinlar ekilyapti teraklar ham ekilyapti bundan keyin shu ishlar davom etadi xudo xohlasa sovuq tushmasdan burun shu loyihani xudo xohlasa sakkiz ming tub ekilishi kerak faqa to'rtkil tumaniga besh ming tub berniy tumaniga ikki ming tub elliqala tumaniga ming tup ekilishi kerak hammasini yuz foiz topshirishga nasib etsa ekamiz xudo xohlasa shu o'rinda aytib o'tish joizki paxtani nayman irrigatsiya tizimi boshqarmasiga qarashli hududlarda oldin ekilgan manzarali daraxtlar archalar mavjud va ular hozirda ko'kka bo'y cho'zib qilingan mehnatlarning natijasini ko'rsatib turibdi shu ma'noda bugun yashil makon loyihasi doirasida ekilgan nihollar ham kelgusida ulkan bir daraxtga aylanib ekologiyamizning yaxshilanishiga hissa qo'shsa ajab emas bunday say harakatlardan ko'zlangan asosiy maqsad mamlakatimiz bo'ylab amalga oshirilayotgan yashil makon umummilliy loyihasi doirasida ko'kalamzorlashtirish yashil hududlarga aylantirishga yaqindan ko'maklashish orqali xalqimizga xos ezgu fazilatlarni yuksaltirish hamda qishloq va shaharlarda mahallalar hududlarini aholi turar joylari atroflarini yanada ko'rkam ko'rinishga keltirishdan iborat axir bizga ota bobolarimizdan meros zaminning tabiatini asrashimiz uni obod holda o'zimizdan keyingi avlodga qoldirishimiz ham zarur prezidentimiz shavkat mirziyoyevning avlodlarimiz bizdan keyin ham munosib tabiiy muhitda yashashi kerak degan so'zlari har birimiz uchun dasturul amal bo'lmog'i kerak nazarimizda